Munira, xushxo'ylik hayotimizni yiqimliqlikqa, kunimizni shod-xuramlikqa ega qiladi. Odatda chiroyi uchiq odamning ko'nglimi yo'riq bo'ladi. Shundoq. Uning ustiga mana mush tomoshabinlarimizdek, sizdek, bizdek chiroyimizni hamisha kulgi qaplab tursa, dilimizdagi qayg'u, g'am bulutlari tarqamay qandaqmi tura oladi deysiz? Shundoq. Qaranglar, voy. Xushkepsizlar, hurmatli efendiler, hanım, kızlar. Do'st yaranlar, ağayni birodarlar. Urug' chiqqan qavmi qarindoshlar. Xudo baraka yo'g'il, kelin avchi buvak xaynimlar. Adash to'xtanglar. Voy adash, kulkini to'xtatinglar. Voy, adash, men mehmonlarga oliy ehtirom bildirmasam, sizlar o'zligingizdan kulib teliqib ketdinglar. Sizning bu kulkanglar zodi qaysi xilda kulka? Qiziq gap ekan. Bir yoqqa pechina, bir yoqqa chochina, oyoqqa duxovka, oyoqqa bolobkularni tizib, turga ariydigan bo'cha charchamanlar bugun emas. Mana shunday sadaqat kishilarni faqir deb, ovozlarini titrab, vaqir deb. Yarsiz qiziq aytib. Benim do'stlar, kulishni bilmaydi. Qilib sat joymangi bu yerda. Nima? Kulishni bilmay turib, ahvoldan qaraganda sizlar psixologiya institutining maxsus ko'kpa kutubida biraj kishi bilim oshirgan o'xshamadingizlar. Hey, bilimga oshirmagan, biroq o'sha kulkilarning hammasi o'xshash bo'laveradi. Unda bo'lsa to'xta. To'xtat nima? Sizlar tuzmak olgan kulkining bu darajasi mana men daftarim. Ma'qul bo'ladi. Birinchi bab, birinchi paragraf. Kulki to'g'risida umumiy tushuncha. Ikkinchi paragraf kulkining turlari, uchinchi paragraf kulkining funksiyasi, to'rtinchi kulgandagi ko'zning yumilish, ig'izning ichilish, badanning silkinish, ovozning tavrinish darajasi. Voy jinim do'stlar, men bu sanaga kulki to'g'risida sizdan dars anglag'il chiqdim emas, balki mehmonlarni kuldirga o'rlatib chiqdim. Undaq degani kulkining boshqa tildiri bormi? Bor. Masalan, olaylik, xushonlik kulkisi, tabassum kulkisi, shitina kulkisi, mulozimat kulkisi, masxara kulkisi, xushomat kulkisi, chaqchaq kulkisi, g'azab kulkisi, o'tirab kulish, qopab kulish, oldi qaylab kulish, keyinda qaylab kulish, yon qaylab kulish, jaqirab kulish, vaqirab kulish, shaqirab kulish, qapoq kulish, to'kadagandek bulduqlab tashkil kulish, ishida kulish. Adash, bu kulkining ichida qapoqdan suv to'kilganda bulduqlab kulish, kulduqlab kulish deydigan kulki bormikan? Voy, mening o'ylayaptim. Mushu kulkilarning ichidagi eng suyimli umoq kulish qaysi shu? Manda adamlar muhabbat kulkisi, undaqda qo'rqinish kulish-chi. G'azab kulkisi, odamning qo'rg'isini intoyin bek egitadigan kulki-chi. Xushomat kulki. Undaqda qiziqarli kulish-chi. Birisi-birisining ko'ziga o't tikilib turib, beqinlarni qichqilishib turib kulish. Ondaqda kulkilarning o'xshamaydigan turlaridagi ma'nolari o'xshamaydilar. Shunda kulki ichki hissiyotning badan sirtiga jo'n qilib portlab chiqishidan g'am qayg'uni shodlikqa, sat ovozingizda tatliqqa, ovoz tarlaringizda g'aqaldatib, chaqirazda ondaqda qanday odamlar abdil abad kulalaydi? Umr musofasida ozg'an terimay gul teriganlar. Sizni sanaga kulib chiqdinglar, buning sababini deb bilaman. Hey, jinim adash, buning sababini sormasanlar bo'ladi. Men hozir bir ma'to yigitning bir parcha muhabbat qilib topshirib olgandim. Da'vo izzat. Uni anglaydigan bo'lsangiz o'zinglar tutib mehmonlarga bir o'qiray, ya. Oldi adash. Bugun o'qimay, at o'qinglar jinim adash. O'qima. At emas, bugun. Onda o'zi ishchingizda o'qinglar, mehmonlar anglab topsin. Aspas tishimga chiqarib o'qiy, faqat anglayolmayapmiz-a? Qo'sh bir adashgan bu. Oh! Her xil gullarning naqshlarini chikibdi. Kokukular Zeynabni bishinib shayga qilib bog'lab qo'yibdi. Bog'labdim, da chigibdi deg'amanda, bog'labdi demay. Chigibdi. Ha, chigibdi. Oh, astagfirullah, o'qimiz o'timish xatni. Men ishqi. Muhabbatda mekilling, dikilling tashqi. Vallahi aşqazanda pişib, jigarda tavlanib, yurakdan chiqqan xat. Ikkimiz Tahir Zuhradın, Vani Uzradın, ağamchi To'g'naqning soqchaq yumaloqdan ayrilgandek ayrildik. Qanday qilaman? Firaqimda uyqum kelsa, o'ngda yetib, qizib ketsam, to'g'da yetib, qo'saq asa oshib, noyib ketib o'tib ketdi. Suyimligin tulpardan duldulg'ay. Mushin bir
muhabbet hiti oldu mu? Onu bir demanglar, mana bu mashhur kulkisi danglar. Onda qolsa haqiqiy muhabbet kulkisi zodi qanday qoldigandi? Muhabbet kulkisi manda qoladi. Sevimligim Gülgine. Man qarab birini kulgina jenim. Tek izzat atib qoldim, sizga xuddi faqat qalayapmadim. Izzat atman qadrligim. Siz meni undaq yomon demang azizim. Ya meni yomon deydi. Bilmayman. Ya meni yomon deydi. Yomonlikni kechib sahar qopib tilayman omonlikni. Sevimligim Gülgine, Gülgine, bana qarab külgine, külgine. Firaqimda köydürüp, demekçimi ölgine. Arkada meydem de. Arkadaşım peş be. Sevimligim, benim çıraylı kaderligim, cenim azizem kilina cenim. Mana bu tebessüm külkisi. Mana bu muhabbet külkisi. Doğru aytdinglar. Onda qolsa chaqchaq külkisi qanday qoldi? Çaqchaq külkisi bunda qoladi. Ne yeysan bo'lay, selimning ayolim bo'lib. Ha, to'g'ri. Voy, yesom. O'tganda o'g'il tug'sam, bir balazi katta-kattagaz. Bu dochi qiz tug'dim, nima aytdirsiz? Ay senin bilmedinmi kalla xotin? Bu da qiz tuqqanliging uchun bir tol shima gapirmishim. Ay yil bo'yi tamak olmay kulak chigadigan bir birodarimiz o'ladigan. Bir kuni u mendan so'radi. Voh, yesamku. Dünyada qanday tamakki eng arzondan isi. Ay senin bilmedinmi usta? Yadin terib elib ulab chekkan tamaki eng arzon eng isi bo'lmanda. Mana bu chaqchaq kulkisi. Onda qolsa g'azab kulkisi qanday qoladi? G'azab kulkisi manda qoladi. Başka ayollarga berilib, muhabbetimni desanda qilishimga hergiz chidab turolmayman. Onda sen hozirgacha menga ishonmasan, uydan chip 2 talaq. Shundaqmi? Yarim ketganga xo'sh. Men qutulganga-da. Men ketdim. Bo'ldi belki. Bo'ldi. Yinib kelin adash. Akammak. Ma'qul. 2 talaq nikohimda bor, talash ketib bo'laman. Ben shunday o'ylagandim. Mana bu g'azab kulkisi. Onda qolsa shitili kulkisi qanday qoladi? Shitil kulkisi manda qoladi. Nihoyatda bir shitil do'stimiz bo'ladigan bir kuni mandaq shitilmoqchi etibdi, ha? Böyle qo'llarini ko'tarib o'tma. Balle. Egiz tog' boshida, bir jipi chipatosh, bir jipi chipatosh. Bizni kuydirgan, yarim qalin qosh. Bizni yarim kattirma, sayraydigan dandirma. Sayraydigan gandirma. Menning ishchan yarimni ajab chiroyli tizlari bor. Rostmi shishir ekan? Mana bu shitili kulkisi. Onda qolsa xushallik kulkisi qanday qoladi? Xushallik kulkisi hamma kishi murad maqsadlarga yetganda shodlik kulkisi kuladi. Masalan, balalar kuladi o'ynab. Opam bek yaxshi, bu menga bekcha o'yinchiqlarni berdi. Bola, men sana bek amroq jinim bola. Men-chi sana segiz kamput ko'z munchoq, shokoladdan baliq qo'nchoq abrajim o'qisaman. Qizlar kuladi sayrab. Qizlar, men pardina tutma. Yigitlar kuladi qaynab. Oy, endi men dodi o'g'idakman. Boy momaylar kuladi yayrab. Endi men navr ko'rib Shundoq bova, yetilib qopsiz doktorga opiraymi? Yo'q, bolam doktorga bag'ilsanmaydi. Ha, bolam? Ha? Sening isming nima? Mening ismim Lipon bova. Rahmat Lipinjon bolam. Adaş, silahlıganmı? Adam bir katım külse 10 yıl ömrü uzuraydı depti. Biz hangi tekip oturayvermey, hemmimiz
xeyri yaxshi er ayol hammasinin chehrida bir xil kulki yamramoqda. Shunda bovaymi kulyotidi, momaymi kulyotidi, xonimmi kulyotidi, qarimmi kulyotidi, olimmi kulyotidi, olimmi kulyotidi, hadammi kulyotidi, singlimmi kulyotidi, tog'ammi kulyotidi, ularmi kulyotidi, ularmi kulyotidi, bobommi kulyotidi, bobommi bizmi ko'pchilikdan kulkisiga jirbimanda. To'g'ri, jo'r o'limiz, jo'r o'limiz. Mana bu qad ko'targan, Beg'am Qur'oni tantanasiga tushirgan